Assalomu alaykum, millionlar o'yini bo'lgan futbolning ashaddiy muxlislari. E'tiboringiz markazda futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. Bartomeu Setyenning kelajagi, Xavining jamoa boshqaruviga kelishi va Messi bilan munosabatlari haqida fikr bildirdi. Barcelona prezidenti Jose Bartomeu jamoa bosh murabbiyi Kike Setyenga ishonishi, hujumchi Lionel Messi bilan munosabatlari va Xavining jamoa boshqaruviga kelish haqidagi berilgan savollarga javob berdi. Xavi yangi mavsumda jamoa boshqaruviga keladimi? Xavi bilan munosabatlarimiz juda yaxshi, u bilan ko'p mavzularda suhbatlashib turamiz. Ammo Setyen bilan shartnomamiz bor, unga va uning jamoasiga ishonaman. U Barcelonaning o'yin modeli va uslubini juda yaxshi biladi. Setyen psixologik tomondan katta tajribaga ega mutaxassis. O'zini tanqid qila olishi esa fikrlarimni tasdiqlaydi. U Chempionlar Ligasida g'olib bo'la olishi mumkin, shundan so'ng u yangi mavsumga tayyorgarlikni boshlab yuboradi. Setyen va Messi 1 soatdan ko'proq suhbatlashdi. Ularning orasidagi muammolar shunchalik ko'pmi? Buni ularning o'zidan so'rang, ular uchrashgan rost. Biroq uchrashuv yakuni haqida na Setyen na Messi meni xabardor qilishdi. Lekin shuncha uzoq gaplashgani yaxshimi yoki yomon? Bu ajoyib murabbiylar futbolchilar bilan muloqot qilishi, fikr almashishi, mulohaza yuritishi kerak. Bu jamoa birlashuvi uchun kerak. Yana Messi jamoa sardori va u butun jamoa fikrlarini ifodalaydi, dedi Barcelona prezidenti. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Food sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Juventus Xedira bilan shartnomani muddatidan avval bekor qilmoqchi. Juventus yaqin kunlarda yarim himoyachi Sami Xedira bilan shartnomani bekor qilish borasida muzokara boshlashi mumkin. Bu haqda Calcio Mercato xabar tarqatdi. Turinliklar yillik maoshi 6 million euroga teng bo'lgan, ammo maydonga kam tushayotgan 30 yoshli futbolchi bilan xayrlashmoqchi. Xediraning Juve bilan shartnomasi 2021 yilning iyun oyida yakuniga yetadi. Germaniyalik futbolchi 2015 yilning yozda Juventus safiga o'tgan. Joriy mavsumda 18 ta o'yinda maydon tushib, bitta gol urdi. Xedira mavsumning qolgan qismini jarohat tufayli o'tkazib boryapti. Xames MU'ga o'tishga yaqin turibdi. Real yarim himoyasi Xames Rodriges Manchester United'ga o'tishga yaqin turibdi. Bu haqda Daily Express xabar tarqatdi. Kolumbiyalik futbolchi La Liga'ning joriy mavsumida bor yo'g'i 7 ta o'yinda maydonga tushib, bitta gol urdi va bitta golga uzatma berdi. Uning Madrid klubi bilan shartnomasi 2021 yilning yozga qadar tuzilgan. Manba ko'ra, MU 25 million yevro evaziga Xamesni xarid qilishga yaqin turibdi. Shuningdek, futbolchiga Everton ham da'vogarlik qilmoqda. 29 yoshli Rodriges 2014 yildan beri Real a'zosi hisoblanadi. Liverpool Traore transferdan voz kechdi. Liverpool Wolverhampton yarim himoyachisi Adama Traore transferdan voz kechdi. Bu haqda Birmingham Live xabar tarqatdi. Manbaning xabariga ko'ra, Liverpool futbolchi uchun so'ralayotgan narxni to'lashga qodir emas. Bo'rilar yetakchi futbolchining transferdan 70 million funt ishlab olmoqchi. Eslatib o'tamiz, Traorega Juventus va Manchester City klublari ham qiziqib qolgan. Werner Angliyaga keldi. Germaniya terma jamoasi forvardi Timo Werner yaqin orada Chelsea qarorgohiga borib, tibbiy ko'rikdan o'tadi. 24 yoshli hujumchi Leipzigdan London klubiga transfer qilingandi. Werner ijtimoiy tarmoqdagi sahifasi orqali Angliyaga kelganini ma'lum qildi. Uchib keldik, topingcha qayerga, deb yozgan futbolchi. Eslatib o'tamiz, germaniyalik forvard Chempionlar Ligasi chorak finaldan o'rin olgan Atletico'ga qarshi bahsda Leipzig safida maydonga tushmaslikka qaror qildi. Chelsea 24 yoshli Werner uchun Leipzigga 53 million euro to'ladi. Buyuk Britaniya bosh vaziri Manchester City Real uchrashuvi haqida ma'lumot berdi. Manchester City va Real jamoalari ishtirokidagi o'yin belgilangandek 7 avgust kuni o'tkaziladi. Oldinroq mamlakat hukumati davlatga yana qat'iy karantin qoidalarini joriy qilib, chetdan kirayotgan har bir fuqaro 14 kunlik karantinga olingan holda Britaniyaga kiritilishini ma'lum qilgandi. Futbol bo'ladigan kunlarni istisno qilamiz. Maxsus ro'yxatlar tuziladi va shu orqali o'yinlar tashkillashtiriladi. Bunga hakamlar, futbolchilar, jurnalistlar va turli xil personallar kiritiladi. Boshqa begona shaxslar stadionda bo'lmaydi, dedi vazir. Dastlabki uchrashuvda Manchester City Madridda 2-1 hisobda g'alabaga erishgandi.
bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosib unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.